Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Speed Cubes UZ jamoasi unboxing 14 da mana sizlarga ko'rsatib beraman. Bir o'zim sheriklarim yo'q har doimgidek. Bu safar Turbo Kubla degan hammasi degan o'sha Gun 5x5 MC jamoasi bilan Gun Metro'ning yangi tashkil matlarimiz bor. Formulalar lozim bo'lmoqda. Hozir boshlaymiz. Ana ketdik. Mana bundan bir dona zakaz qilganman. O'zbekistonda bitta Gunniki uzun cho'za zakaz qilganman. Qimmat turadi. Bundan yangi kontentlar boramiz Instagram kanalimizda. Instagram kanalimizga partitsiya bo'lmagan bo'lsangiz, kommentariyalarda sizni o'z qoldiramiz. Hamma kubigimiz shotda video davomida hammasini 99% aniqlik bilan narxini aytib boraman. Videomizning narxlarini ko'rib olsangiz bo'ladi. Telegramdagi narxlar chiqishdan oldin birinchi shu narxlarini e'lon qilib boraman. Hammasini bitta-bitta aniqlik chiqaraman. Qani ketdik. Qani matdan boshlaymiz. Bizga 3 xil mat kelgan. Xo'p, birinchi matimiz razmer o'rtacha, bu yerda ko'ramiz. FTL. FTL formulalar yozilgan, hamma formulalar OIL, OIL ning hamma formulalar PL, PL ning 21 ta formulasi hammasi shu yerda mavjud. Bitta shunaqa ovozlar terib o'tganda, mabodo qanaqa formula esingizdan chiqib ketsa, yoki hali yodlamagan bo'lsangiz, sizlarga mana shunaqa zo'r foyda beradi deb o'ylayman. Mana shunaqa idea meni anchadan beri bor edi, mana shunaqa mat qilish kerak deb yurardim. Bir yildan keyin shunaqa matni men otuvda ko'rdim va xursand bo'ldim. Xo'p, keyingi mat. Xuddi shuni dalasi bo'ladi, qopqaroq. Menga qopqaroq matlar yoqadi. Xuddi shuni qopqaroq uzunroq mat bo'ladi. Mana bu yerda ham xuddi o'sha Friedrichni 119 formulasi mavjud. Hammasi bor. Bu yerda prosta aniq mishkacha qo'yib qo'yish uchun alohida joy qilingan desak ham bo'ladi. Mat prosta dahshat. Taymer uchun ham maxsus joylar bor, taymerlar bo'lsa, shunday anaqasini qotirib, plastmassasini taymer qo'yib, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Mat sifati yaxshi, chekkalar, choklar yaxshi tikilgan. Anaqa sochilib-pochilib ketmaydi. Muammo matilar bo'lsa, kir bo'lib ketsa, mashinaga tiqib bemalol yuvsangiz bo'ladi. Faqat gradusini pastroq qilib qo'yasizlar. Kirni anaqa nima deydi, kiyimlar yuvadigan gradusdan yarmi bo'lishi kerak. O'sha yarmi bo'lsa, bu matni hech qoloq qilmay top-toza bo'lib chiqadi. O'zim sinab ko'rganman. Xo'p, keyingi matimiz. Buni formulalari yo'q, lekin ko'rinishi chiroyli. Mana. Mana bitta mana shu matni ishxonamga olib borib qo'yaman. Shu ishxonam turadi. Chopki yo'q, qopdagina. Ortiqcha narsa yo'q. Menga formula kerak emas, chunki men yo'lda bo'lganman. Lekin bar foydasi bor. Biz bilmaydigan formulalarimiz bor. Biz bilmaydigan momentlarimiz bo'lib qolishi mumkin. Agar qilib chiqsak, ko'rib chiqsak, qo'shimcha yana qanaqa bir formula o'rganib olishimiz mumkin. Mana 3 xil mat kelgan. Ikkalasini hozir narxini aytaman. Taxminan. Xo'p. Matlarimiz mana bunday katta matlarimiz 150 ming donasi, muhim 150 ming donasi. Mana kichkinamiz 120 ming. Osiyalar bo'ladi, bemalol sotuvda bor. Uchalasidan ham tak. Mana bundan 5 dona bor, mana bundan 10 ta bor ekan. Chunki buni ko'pchilik oladi deb o'ylayman. Mana bundan ham 5 dona bor. Xo'p, bizda 2 ta Yuxin nambrli kuzik rubigi ham raqam teriladi, ham rang ham teriladi.
oddiy raqam yozilgan kublardan buni katta farqi bor. Bunaqasi O'zbekistonda yo'q. Birinchi marta kirib kelishi, shundan ham bitta donadan kirgan va buni egasi bor uchun. Keyin bu kubiklar qimmat turadi. Men o'zi birinchi marta ishonaman, birinchi marta aylantirib ko'raman. Akkuratni ochamiz. Akkuratni yopib qo'yish uchun sababi egasiga eson omon yetib borishi kerak. Kubik ham ancha og'ir ekan. Так, mana ko'rishimiz mumkin. Birinchi marta uchrashimiz kerakda. Oh, yumshoq ekan. Abdushim yumshoq ekan. Puliga lekin konkretni arzir ekan. Men hozir qattiq aylansa kerak, smaskala beraman deb o'ylab o'tdim. Qarasam, yo'q, cho'tka aylanibdi. Hozir buzib qo'yishdan qo'rqaman. Ko'tara olmasligi mumkin. Bu menimcha qiyin emas. Raqamlar o'zgaradimi ekan? Joyi turadimi? Shuni bilish kerak edi. Так. Ana bitta buzib terib ko'raylik, qanday bo'ladi. Так, buzdim. Qani teramiz. Birinchi marta terishim. Joyni kesib tashlaymiz. Mana chiqib ketgan nega tushundim? Chunki bu kubik bittasi olib tashlangandan keyin mana bunaqasiga ham terilar ekan. Men endi tushundim. Vashi zo'r, vashi qiyin bo'ladi endi terish. Terib ko'rmayman, chunki qiyinligini bilaman, bilib turibman. Endi joyiga tiqib qo'yamiz. Egasiga berayotgan etamiz, bittasi olinar ekan deymiz. Oldin joy qo'yib qo'yamiz. Keyin mana shunaqasiga sochimni olib keladi-da, buni bu yoqqa olib o'tamiz sochim. Va ikkini olib o'tdik. Keyin qaytadi. Mana uje ancha qiyinlashdi. Boshni qotirib tashlash degan narsa bo'ldi hozir. Так что o'ta qiyin ekan. Hozir 3 kunchini ochamiz. Buni hozir yeb olay. Bo'l. Xo'p, mana 3 kunchi ko'rsatamiz. 3 kunchi oddiy standartlarga nisbatan kattaroq, ancha 8 cm chiqsa kerak. Xo'p, buni ham akkuratdan ochamiz. Bundan ham bir dona. Bitta narsasiga e'tibor berdim. Har bitta raqam tagida magnit bor ekan, ya'ni bu magnitlar qo'shilgan. Misol uchun bittasini olganimizdan keyin mana magnit bor, ko'rib tursangiz. Yaqinlash. Magnit turibdi. Shu. Keyin misol uchun bittasini olib, qanday olsak bo'ladi? Так, 2-2 da ko'rdinglar, xuddi o'sha tizima. O'ylashimcha, ancha boshni qotiradigan narsa bu. Chunki bu yerda ham rang terilyapti, ham raqamlar ketma-ket deb terilyapti. Ham yaxshi aylanyapti. 2-2 chali emasmi? Yumshoq aylanyapti. Tez tersa bo'ladi. Так, buzib o'tiramiz, vaqt sarflab keyin kubiklarga o'tamiz. Xo'p, GAN 251 Pro endi ochib ko'ramiz. Bundan bir dona kelgan. Buni ham egasi bor uchun. Hammasi RPG sistemalari. Mana ochib o'tiramiz. İşte mayda chuqur, anaqa chuqur xumlar bor. Kubiklar o'zi matoli. Juda ham tiniq matoli. Smaskadan bo'lgan ichi juda ham quruq. Aylanishlari yumshoq. Так. Хоп. Бойчи ко гапирып отурмайман. Бундан сотылды. Йок. Бир дон фақат кирген. Буни ҳам эгаси бор. Хоп, тагида ортиқча нарсалар йўқ, лекин мана бу нарсаси чиқди, буни мен билмадим. Shu mamlakat qo'qqisiga. Bo'l, keyin kubiklarga o'tamiz. Xo'p, legendarniy 3x3 kubik rubiklarimiz bundan juda ham ko'p odamlar sotib olib chiqqan. Sababi juda ham arzon, magnit tipi sifatli, tez aylanadigan, hammasi bitta kubikda bo'lgan kubik rubik. Buni ikkinchi versiyasi chiqdi.
Hozir bizda light versiyasi, ya'ni ortiqcha xarajatlar sarflanmagan arzonroq versiyasi, ortiqcha detallar yo'q ichida. Bunda UV paketchasi bor, va ichida ortiqcha narsalar bor. Qachoqroq korobkasini olib, bittasi qachoq ekan, bittasini ochamiz. Qachoq bari o'zimda qoladi. Oddiysidan boshlaymiz. Ana ortiqcha makulatura yo'q, ortiqcha qog'ozlar yo'q. Ikkinchi versiyasi, ichi har doimgidek suxoy. Bu aylanishi juda ham shustri, tez aylanyapti. Vau, dahshat bu. Ha, puliga nisbatan bor, shunaqa dahshat bu. O'zi melonni ko'pchilik sevib aylantiradi. Bu bekor emas. Ikkinchi versiyasi undan ham ideal chiqqan. Demak, ko'rmaysan, bugun bitta unboxing qilyapman. Odamlar kutgan qancha unboxing 14 kutaman deb. Gapir buzmang. Xo'p. Hozir UV versiyasini ochamiz. Ko'ramiz, bu ham dahshat bo'lishi kerak. Puliga nisbatan bor, mana eng byudjetli kublar ichida nomer 1 deb men mashhur kublar aytaman. Chunki prem aylanishi shikoyat. Yani smaskalanmagan versiyasi, smaskalansa bu kubiklar uchadi. Ey, video olyapman. Xo'p, bunda ortiqcha narsalari bor, ichida makulaturasi bor, aktyorkasi bor, pastakasi bor, paketi bor, ortiqcha pul sarflangan, sal qimmatroq, mana ancha arzon bo'ladi, chunki ortiqcha detali yo'q. Bular cho'tki bor, aylanishi, vashi, ideal. Ana keyin axir beradigan joyimiz logotipi pechat qilingan, oldin naqliyki bo'ladi. Xo'p, kubikman ko'rsangiz, u yaltirab turibdi, prem hamma yog'i. Kubik tiniq, prem UV versiyasi, lekin ichi har doimgidek suxoy va qattiq qotirilgan, ozgina bo'shatish kerak. Keyin yaxshi smaskalansa, bu ideal kubik bo'ladi. Kubik. Bu aslida kubik, kubik emas. Men gapirishga til ojiz, chunki puliga nisbatan ham UV, ham tez aylanadi, ham kontrollari joyida. Bu ideal kubikda mana speed kubik endi boshlayotganlarga kiradi, zo'r chiqadi, shunga oladi, prosta sevib qoladi kubikda. Men gapim ishonmaydi. Chunki men narxidan kelib chiqib, men fikrimni bildiraman. Alda fikrimni bildirmayman. Narx agar qimmat bo'lganda, ganlar bilan teng bo'lganda, men bu kubikni musor deb chiqqan bo'lardim. Hozirgi narxiga nisbatan bu mo'min aziz ko'p o'zi narxi. Xo'p, bitta ter ko'ramiz. Taymerimiz yo'q. Taymerga ham prosta ko'ramiz. Aylanishini ko'raverasiz. Hop. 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 Vay, terminator. Tak, keyingi kubikka o'tamiz. Hop, YJMC Appari 3x3 kub. Buni qanaqaligini bilmaymiz. O'zbekistonda bitta, bir dona yagona bo'lgan kubik. Bir dona zakaz qildik, bu ham zakazga kelgan. Sotuvda yo'q. Men ochib ko'ramiz. Akkurat ochamiz. Tak, qanday ochiladi bu? Mana qisqa. Tak, menga qiziq, ichida nimalar borligi. Ancha arzimagan makulaturalar bo'lsa kerak. Mana makulatura va atyorka. Shunda bitta korobkani saqlashgan. Yopilmayapti. Hoppa, hoppa. Ey! Xo'p, bu yugurlikni ham akkuratni ochamiz. Mana shunday. Xo'p, bunga keladigan bo'lsak, voy, bu ichida tishlar, tish bo'yozdi. Qattiq tortilgan ekan bu ham. Kirishkasi ham sal g'alatiroq ekan. Mamlak sistema bor, raqamlar qo'yilgan, bir nimalar yozibdi. O'tkin deyapti. Xo'p, kubikka keladigan bo'lsak,
aylanishi xudlar og'irroq, ya'ni kontrol kelishi kuchli deb sezilyapti. Qanaqa magnitlar bor pastlarida, men bilmayman. Ko'rish kerak buni. Bunga vaqt yo'q. Lekin kubikida kod og'ir, lekin qandaydir tezlik bor, lekin kod og'ir. Bir vaqtimizda ham tezlik bor, ham kod og'ir. Men asosiy kublarim qatori buni qo'shmagan bo'lardim. Men bunaqani yoqtirmayman, ya'ni kod og'irroq boshlanadiganlarni. Bu aynan og'ir boshlanadi kodi. Bir xil bo'lib yoqishi mumkin. Shu, qani keyin kubik ko'tamiz. Xo'p, keyin kubikimiz yangi chiqqan to'rga to'g'ri din bo'ladi. Buni ochig'ini ochib ko'ramiz. Buni ishlatib yurganim. İkide açılmayanı var, onun için kendileri var, çünkü onu açıp oturuyoruz. Bunda her dönemde makal turları var. En mühimi bu da kubik turları. Tak, kubik turları gibi böyle deyelim bu sey, MC'den üstünlük tamamı var. Yani MC turları üstünlük tamamı var, bir de yaman tamamı var. Hop, üstünlük tamamı gibi böyle deyelim bu sey, karokadan çıkışa bile kubik yüzeyen tez. Fakat maskalanmagan, kontrol, geçerliyim olsa, MC'ye nispeten kontrol sal kamera, lakin skorsu var, muhtemelen şu. Kopyalıyım, mesela MC'de bunu kopyalıyım, bu kopyalı yok hadi böyle mi? Çünkü bu prem zor aile oldu. Mesela maskeleyenlerde o zor uçuşu başladı, bunda ucu üstteki sporda kopyalıyım ben, çünkü korkmasa şu fikirde yeterli. O şey eti otken de bitti minus tamamı. MC'de kontrol kopro. Tez aylantır otken tezler kontrol. Bunda az genç kambo MC'de. Lekin tezlik genç zaten MC'de üstün yok. Hop, kanı MC'ni yangi turlar getiriz. Getir. Hop, endi MC'ni yangi çıkan versiyasi butamız. Papa, mama bu, kottası, kichkinasi. Bu ikkalasi yangi versiya, bu UV, bu ham UV, faqat kichkina korobkasida mikro aktuator sistemasi bor, ya'ni burjinkani tepasida shayba bo'ladi. Shaybani shaybani ustida mikro anaqa zarrachalar, anaqa nima bo'ladi, zoldirchalar bo'ladi. Prezervativdan aytish bo'yicha bu aylanish tezligini oshirib beradi. Buni tekshirib ko'ramiz. Xo'p, endisi o'zi korobkadan har doim suvli chiqqan, ham suvli chiqadi. Shuning uchun korobkadan chiqqanda 100% to'g'ri baho bera olamiz. Standart korobkalar katta, oddiy MC'dan katta edi korobkasi. Ortiqcha rasxud katta korobka. Men ko'r kichkina korobka qilib, bunaqa narsasiga pul tejasa yaxshi bo'lardi. Opa, tak. Makalaturasini ochamiz. Eski unboxinglarimiz qanaqa bo'lsa, bu yerda ham xuddi shunaqa. Biz kubikni o'zi qizaroq. Kubikni o'zi eski MC bilan bir xil, faqat usti pokritiyasi UV bo'lgan bo'ldi. Xo'p. Da, ichi juda ham sovuq bo'y ekanmi? Va zinkubga nisbatan kontrol ko'proq bo'ldi. Hozir bu UV versiya, buni yaxshi smaskalar ozgincha bo'shatib, mehr bersak, zinkubdan ham o'tadi deb o'ylayman. Tak, ko'p gapiringizda. Men uzoq kutgan kubikni o'taman. Endi seni mikroaktuator versiyasiga. Tak. Boya narxlar etib ketish esdan chiqdi. Tak, qaysi kubikda qildik? 1000 to'rga to'r ga keladigan bo'lsak, 1000 to'rga to'rda 2 dona bor. Narxi 320 ming. MC'ni mana u UV versiyasiga keladigan bo'lsak, oddiy UV'sini o'zi
300 ming ekan, uyisini o'zi. Aktual tomon kichkinasi esa 450 ming. Bundan ham kam bor. Tak 500 zakaz qilgan bo'lsam, 3 tasini uje egasi bor, 2 tasini zamitamiz. Olsanglar bo'ladi. Chet qoldalarni narxini aytingiz. Hozircha. Bu melonni unboxing qildim, uni narxini aytib o'tasiz hozir. 10 tana zakaz qilganim. Tak, boy melon veykini light versiyasi bor edi. Uni narxi boy arzon degani 150 ming, a UV versiyasi 190 ming. Xo'p, endi bunga o'tamiz sizga. Qanday ochiladi? Paketini ayamasdan ochib tashlayveramiz, sababi bu bittasi o'zimda 100% qoladi. Xo'p, oddiyga nisbatan. Voy, bu UV emas ekan, mana ko'rin turibdi. Bu UV emas, bu UV. Nega mikroaktuator UV chiqmadi degan savol bor menda. Tushunarli. Mikroaktuatorda UV versiyasi chiqmagan, bunda UV chiqqan. Mana ko'rishingiz mumkin. Bilmadim nega unaqa qilishdi, men UV kutgandim buni ham. Bo'pti, qani aylantirib ko'ramiz. Bu ham juda ham qattiq qisqirgan. Juda ham prem qattiq. Ochilmay turadi. Bo'shatish kerak, smaskalash kerak, ichi suvi. Mikta mikroaktuator tizimi sezilyapti chunki aylantirganda juda ham tez vinkumga o'xshab, shu holatida qisilgan holatida smaskalanmagan holatida juda ham tezligi bor. Bak, kubik zo'r. Buni hali mehr berib ko'ramiz. Gruppada esa rezultatlarni tashlayman, keyinroq smaskalab hammasi ideal qilganmagan natijalarni tashib turaman. Guruhimizga qo'shilib, kuzatib bo'lsalar ham bo'ladi bu yerda. Qani keyin kubikka o'tamiz. Xo'p, Genshin'dan magnetik F-tol kubigi, ya'ni face turning octahedron nechta tomon 8 ta rangi bor. Hozir ochamiz. O'zbekistonda bundan 2 dona bor. Ikkalasi ham klient bor. Shuning uchun sizlarga narxini aytmaymiz. Ey, jinti. Kubik o'ylagandan kichikroq ekan, mana kattaroq bo'ladi o'ylagandim. Ichida qo'shimcha purjinkasi bor va instruksiyasi bor. Va kubikda o'zi mana aytgandek, bu yerda 4 ta rang, pastda 4 ta rang, o'sha 8 ta rangi bor. Ranglar bir-birini qaytarmaydi. Tak. Mana qisqalayapti. U aylanishlari ideal. Chunki magnetik, mana magnetlar ham ko'rinadi. Mana aytdi, hamma tomonda magneti bor. Mana ichida anaqa smaskalar yaxshi yurish uchun ham anaqa qilingan, nima deydi? Anaqa yo'lakchalari bor, ilon izlari bor. Terisi bilmayman, ter ko'rmaganman. Lekin o'tiri, bosh qotiri tersa bo'ladi yo'q deydi. Ajoyib qaytyapti, vaqtni qaytaraylik. Kubik zo'r lekin. Yo'q. Bosh qotirishga arziydigan emas. Ranglar ham cho'tki, tiniq ranglar. Matoviroq, glyansiga tortib ketadi. Ranglar to'q-to'q hammasi. Manda qo'shimcha rang bor. Shuni qarang, kubik rubiklarda endi ko'rasiz. Ana bu rang nomini bilmayman. Shu kubik menga juda ham yoqdi. Maslahat qilib beraman. Mana aylanishlarini juda ham tez. Keyin kubikka o'tamiz. Xo'p, hamma kutgan Moyu V10 kubik rubigi. Buni magli versiyasi ham bor va purjinkali versiyasi ham bor. Ko'pchilikka purjinkali versiyasi kerak bo'ladi, chunki bu tezlik qiladi.
Şunun için buna kadar versin, buna kadar versin, sen 8 kıyamız. 5'te 5'te de. O 2 arasından açık olalım. Bunu V9 versiyonu köpçülük yok. Yani köpçülük var. Uyumda kubu kubu içiler hem terşerdi. V9'ı hem aga plan zor çıkan. O yüzden V10'u tekşirip varamız. Kadar bir tek küsüsün. Ben tek küsü olmuyor. Yakır olmuyor. Standart versiyonu başlayacağız olsun. Xo'p, kubikni o'zi, xo'p, vau, yuvilyapti sirozu. Ichida smaskalangan ekan. O'zi zavodga smaskasi menga uncha yoqmaydi, sababi ko'p tezlikni olib qo'yadi. Lekin kontroli zo'r beradi. Xo'p, qani aylantirib ko'ramiz. Birinchi ashushenyalar bu maglev emas, purjinkali versiyasi. Ketdi. Kubik yaxshi brend. Ovora degan joyda ekan. Olishga arziydi. Chunki kubik kontrollar joyida, tezlik joyida. V9 bilan solishtirsak, V9'dan ustunroq bo'lsa bo'lar ekan, lekin V9'dan kam joyda bo'ldi. Lekin V9'da narxi pachti bir xil, daha arzonroq bo'lishi ham mumkin, solishtirib ko'rasiz. Bizdan prem zo'r kubik. Aylanishlari yumshoq ana. Bolkor yana bor ekancha, bolkor deyapman. Yuli, bolkor, purjinkali. Demak, krishkasini ochadigan bo'lsak, mana bu sistema yangi sistema qilingan, ya'ni GAN 12 larda bor sistemasi. Pastdagi purjinkani naturiga qiladigan ham bor, ustidan ham naturiga qiladigan sistemasi ham bor. Demak, bu yerda o'zini maxsus kluchi bo'lishi kerak, korobkasining ichida o'z kluchini ko'ramiz. Da aytganimdek, o'zini dahshat maxsus kluchi bor. Bu yerda atvertkasi bor. Bu yerda mana maytini sozlaydi, maytga kirsa aylanib chapga o'ngga. Keyin maytda minus joyi bor, ya'ni minus joyi, hozir ko'ramiz. Endi qatta sozlaydi minus joyi bilmadim. Keyin mana dumaloq joy bor, dumaloq joyi ham kiradi menimcha. Mana dumaloq joy bo'lib turibdi. Uzunchoq joyi. Короче, чуть-чуть молча керевина. А бит-то корнер лоб куравичи. Корнер лоб. Да, мана. Магнит бор. Икеля се мана. Ховоргаста хам магнит бор. Бурчагиде хам магнит бор. Ойокча ларды. Яни фул бул кору версиясы мана. Пас думала бой вақты. Лекен мана минус атверка айнан дымы учун деген. Чун мэн ман ман. Мамча мана пасге тықла айнантырадымы. Инструкциясын корш керек бару. Kubik просто ideal ishlangan. Просто ideal. Mana shu ganlar damini beradi mana shu kubiklar. Bemalol qo'rqmasdan og'irsanglar bo'ladi. Mana kubikka javob beraman. Zo'r bo'lishiga. Xo'p. Mana bitta korobkasida mana shuni ko'rsatay, formulasi bor. Karta formulasi, kitob ishlab chiqardim. Instruksiyalar ham bor bu yerda. Qancha formula kerak sizga? Hammasi shu yerda. Endi buni qanday yopamiz? Ochkanga yopish kerakmi? Bo'ldi. Amallab oldik shekilli. Yana ichida mana atvertkasini anaqasi instruksiyasi bor. Moyuni kompaniyasi direktorlarichi tanimayman. Hop, solib qo'yamiz joyiga. Lekin atvertkasini o'zida funksiyalari ko'p ekan, ham og'ir bo'ladi. Na. Kubik bilan ancha ish qilsa bo'ladi. Xo'p, endi buni maglev versiyasi ko'tamiz. Maglev versiyasi ham pachti xuddi shunaqa bo'ladi. Faqat purjinkani o'rnatib, prosta maglev bo'ldi. Maglevi plus tomoni sal yana grammlarga og'irroq bo'ladi, lekin tezroq aylanadi va purjinkani skribit degan ovoz chiqmaydi.
koramiz. Hozir men asosiy ishlatadigan kubigim Super Velon 20 magnetiklik. Magnetiklik edi. Hozir buni o'tib olishim ehtimoli ham katta. Bu ham 20 ta magnetik, V10, Volkor va magnet. Ochilib ko'ring. Tanlashtiraylik. Qiyin bo'ldi. Xo'p, hamma joyi identichni bir xil. Faqat maglik versiyasi bor aytganimdek, purjinkani o'rniga anaqa kemaytiq harflar bor ekan. Mayda Y, U, M, O. Bular nimani anglatadi bilmadim. Instruksiyasida ko'rish kerak. G'alati narsa. A, M, O, Y, U. Da moyu degan yozuv ekan. Xo'p, qani buni ham aylantiramiz. Da aytganda sifat tezlik bilan. Qiziq tomoni buni ichi suxoy ekan, ana uchi smaskalangan edi. G'alati. Xo'p, qani buni teramiz sразу. 1, 2, 3. Kubik prosta bomba. Mana sotuvdagi bor kublar ichida eng to'g'ri kub so'rasa, yana mana shuni tavsiya qilaman, qo'rqmasdan, sababi kubik trend ideal. Kimdir olmoqchi bo'lsa, olishdan oldin bemalol kelib aylantirib ko'rsa bo'ladi, agar yoqmasa, olmaydi, yoqsa oladi. Bu yoqmasligi uchun bilmadim, qanaqadir chalasib ketib kubik bo'lishi kerak, bilmayman. Bu kubik trend hamma yoqdi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, bular qimmatroq. Chunki to'puviy segmentga kiradi. Xo'p, ikkalasidan 5-5 derazasi qilingan. Tak. Oddiy versiyasi, ya'ni purjinkali versiyasi 400 ming, maglev versiyasi 490 ming. Xo'p. Ko'pchilik sevadi yangi Gun Mega Mix 2-chi versiyasi. Buni 1-chi versiyasi ko'pchilik biladi, juda ham dabdara chiqqan. Ja adaptator deyman, lekin undan ancha arzon bo'lgan, yo'q, undan yaxshi edi. Dayanni 2-chi versiyasi bilan Mega Mix 1-chi versiyasi yaxshi edi. Lekin hozirgi Dayanni chiqqan 2-chi versiyasi ham Mega Mixni to'sib sindirdi. Hozir ochib buni ko'rsatib isbotlab beraman. O'sha anchadan beri terib yuribman bu versiyasini. Unboxing qilinmagan. Test uchun zakaz qilingan desak ham bo'ladi. Bir bolada. Tayman control transformer va ochilar korobkasi. Ichidan bir dona kubik chiqadi va korobka chiqadi. Korobka ichida nima borligini ko'ramiz. Instruksiyasi bor. Qopchasi bor, ana chiroyli qopchasi, bemalol sifati o'zi. Lekin men ko'proq vandiq idishdan olaman. Va yana instruksiyasi va pasporti. Ya'ni qo'limizda kubik, hozir bizga 1,548,884 kubik ekan qo'limizda. Mana shu pasport. Kema atvorkachasi ham chiqdi. Kemagina. Bitti mega ucu uzun yaz açganım. Uzun mega diğer taşı geldim. Asos yunanışlarından. Gun mega'nı aylantırıp kurganlarken. Sırazı mega mix'e mekhar yan yan hoş bir. Hop mega mix'e uzun. Gidişçası. Basa da gince var. Basağımız. Kim kodaramız. Ay mega mix'e uzun açganım. Bizde black side. Yani kore.
o'zi qora bo'lmaydi, ochroq qanaqadir ko'zga tashlanmaydigan rang ham bo'ladi. Shuning uchun asosan hamma qoraga o'tib ketgan skorostnoy suborkalarda bu juda ham yordam beradi. Bu hozir smaskalanmagan varianti, mana magnitlar ham ko'rinib turibdi ichida. Bu yerda magnit bor, kornerida ham magnit bor, ko'rinib turibdi. Hozir ochilgan versiyasi ancha zo'r, smaskalangan, nastroyka qilingan, magnitlarigacha nastroyka qilingan, qop qishkasini ko'tarsak, magnit nastroyka qiladigan sistemasi bor. Voy, kichkina bulchasini ko'rsatdim-ku, aytganimga to'rtchasini. O'shanda men aytdim-da, burusak bo'ladi, aylanadi. Keyin pastida ham GAN 12 ga o'xshagan aniq sistemasi bor, 12 13 lar shunaqa bor. Shuni ham burusak bo'ladi. Bu juda ham sezilarli darajada o'zgarish qilib berar ekan, men buni bitta sezdim, o'zgartirganimni. Kubikka keladigan bo'lsak, GAN megamixlar ichida bo'lmaydigan demo aytaman. Biz buni ichida bolkor reaksiyasi bor, ya'ni bolkor kristallinalarda anaqa bor, magnit bor. Ugullarida magnit bor. Mana bu qovurg'alarda magnit bormi yo'q, bilmadim, ochib ko'rish kerak, ochib ko'ramiz. Bu GAN eng zo'r megamixda demo aytaman. Maslahat berib olishdi. Xo'p, buni narxiga keladigan bo'lsak. Так, GAN Mega Mix Black'dan 5 dona kelgan. 3 tasi uje egasi bor. 2 ta donasi zang etmas, olsanglar bo'ladi deymoq. Narxi 890 ming ekan. Qani endi keyingi kan bo'tamiz. Xo'p, keyingi kubigimiz GAN 5x5 UV versiyasi. Buni frosted, ya'ni matte versiyasini men uje aylantirib test qilib ko'rdim. Dahshat kubik. 5x5 lar ichida nomer edi. Endi UV versiyasini aylantirib ko'ramiz. Aytganchi hozir ko'rsatib o'tgan kublarim O'zbekistonda hech kimda yo'q, bitta menda birinchi almoqchi O'zbekistondagi. Buna kubimizda bo'yicha shular maqtanib qo'yay dedim orasida. Так, GAN коробкалар ham idealni marketing va strategiyalar ishlatilgan. Va bizda pasporti bor. Xo'p, pasportiga qaraymiz, nechinchi kubik bo'lib kelganiz. Xo'p, 1,642,089 kubik. Vaqtcha ko'p ishlab chiqarishdi. Xo'p, makalaturasidan boshlaymiz. Ichida nimalar bor? Xo'p, GAN o'zini firmini chixoli. Bu tuz dumaloq mamlaq narsalar ishlatilibdi. Chunki ham kattaroq ekan. Keyin firmining atyorkasi va formulalar yozilgan makalatura. Bular bizga muhim emas. Chunki bizda GAN o'zining maxsus boksi bor. Shu boksda o'beramiz deyman. Shuna bosamiz knopkasini o'zi ochiladi. Ya'ni yopamiz. Bosamiz o'zi ochiladi. Qo'shimcha kuch harakat qilish shart. Kubikni olamiz. Vau, mana universal. Vashi krasata. Mana magnitlarini chiroyli qayerda ko'rinib turishini. Prem yaltirab yotib hamma yo'q. Dahshat, ideal. Oy, yumshoqgina. Juy versiyasidan ko'proq zakaz qilganman. Bitta matul versiyasini zakaz qilganman. Mobog'ot kimgadir matul kerak bo'lsa, bir dona bor. Ular hammasi 7 tam 8 tami UV versiyasi bor. Xo'p, aylanishga keladigan bo'lsak, kubik prosta bundan zo'r 5x5 yo'q. Ishonaveringlar. Zoom'ni ham sindiradi. Xo'p, XMD Home'ni ham sindiradi. MC'ni ham sindiradi. Hammasini prem sindiradi. Mana shu kubigimiz. GAN'imiz. O'zbekiston AVG'si 5x5 dan O'zbekiston rekordi. Ya'ni AVG bo'yicha anchadan beri yengilanmayapti. Inshaalloh mana shu GAN 5x5 dan yengilanadi O'zbekiston rekord AVG'si. Xo'p. Kubik ishoninglar, shunaqa dahshat, shunaqa mazza qilmas.
bu kubiklar bergan kayfni hech kim yo'q olmaydi, shuni o'ylayman. Dahshatda. Yana bu smaskalanmagan, nasurga qilinmagan, buni ozginchada skors beradigan smaskani ishlatamiz. Ya'ni muyu bir ishlatsak bo'ladi. Va ozginchada o'rtalarini bo'shatib, ozginchada prem 50 gradusini, 60 gradusini bo'shatib chiqamiz. Sal bo'shatsa, yana tezroq aylanadi, yana yengilroq bo'ladi. Kubik shoyida dahshat. Просто супер, man o'tib qo'yaman qani. Ah, undan keyin kubikka o'tamiz. Xo'p, O'zbekistonda xalq bo'lgan Galaxy Diasheng Pyraminx Magnet kubik rubigimiz. Bundan O'zbekistonda bir dona bor. Hozir buni ochamiz. Buni ham egasi bor, сразу aytamiz. Так. Gan 5x5 narxini ma'lumcha aytmadim boy videoda, hozir aytib o'tay сразу. Xo'p, Gan 5x5 ni Matovi versiyasi 800 ming, U versiyasi 950 ming ekan. Shunaqa Gan o'zi qimmat yuradi har doim. Shunga opa, xalq kubikni ochamiz. Instruksiyalari bor. Buni oddiy odam sotib olmaydi, buni prem o'zini qadrli degan insonga sotib olgan desam bo'ladi. Chunki qiyin kubik, ko'p vaqt talab qilinadi buni kerishga. Boshqalar mana kichkinalar keladigan bo'lsa zerib ketadi. Katta inson bo'ladi. Kubik, mamnaqa mat anaqasi bor, chuqur bor, katta. Juda ham yumshoq, ichiga suv o'tmaydi, agar ustidan suv quyiladigan bo'lsa. Kubik o'ziga keladigan bo'lsa, kubik o'zi magnetik. Magnitlar ko'rinib turibdi, chiroyliligi. Bunaqa katta kublardan men faqat magnitlisini, Diasheng'da ichida bo'lgan magnitlisini zakaz qilaman. Agar oddiysini zakaz qiladigan bo'lsam, bu vobshe zakaz qilmayman. Chunki sifati musor bo'ladi. Mana bunaqa magnitli Diasheng Galaxy'larga hammasi sifati просто идеал chiqdi. Xo'p. Ovozini hisobga olsak-da. Kubik просто test. Opa. Buni buzib bemalol tayyor olaman, sababi Galaxy Gigamix tergani 5x5 ni bu 7x7. Buni ham taxminan buni yuksin tergan aytgancha 1 soatdami tergani, buni ham 1 soat tergan taxminan plus minus. Kubik zo'r. Ortiqcha buzib o'tirmaymiz, terishga terish xohlamayapman, chunki ko'proq ketadi. Sotib qo'yamiz. Egasiga eson-omon yetkazib qo'yamiz. Oxirgi kubikka o'tamiz. Oxirgi kubigimiz bizda Ganni maxsus mozaikasi. O'zbekistonda bitta o'zimcha zakaz qilaman. Mobodo klient chiqsa sotib olishim mumkin. 150 dollarga oladigan bo'lsa. Chunki buni besi ham og'ir. Pochta narxi ham qimmat chiqadi bu. Kubik o'zi ham qimmat. Bundan har xil kontentlar qilib boramiz Instagramda, kuzatib borsanglar bo'ladi. Instagram ssilkamizni ham opisaniyada olib qo'yamiz. Xo'p. Mana boshladik. Endiga tushunganmi? Ichida 100 ta kubik bor, ya'ni 10 ga 10. 10 ta eniga, 10 ta bo'yiga, shunda 100 ta kubik bo'ladi. Xo'p, bu yerda nimasi bor? Kubikda instruksiyasi. Terish o'rda topdim bizga. Aytdi, qanaqa narsalar bor. QR kodi ham bor ekan. Bizga rasm jo'natamiz, ushbu QR kodi bo'yicha rasm jo'natsak bizga kvadratliklariga qanaqa rang qo'ysak, xuddi shunaqa rasm chiqarishligini tashlab beradi. Orqasidan QR kodini olish uchun kubik sotib olsangiz, tekinga QR kod olasiz. Bemalol xohlagan ranglarni, xohlagan rasmlarni ko'rib olasiz. Buni o'zini ochamiz. 100 ta
gram kubik rubiga chiqadi. Buni anaqa kubik rubik qanday olamiz? Cho'pichasi ham chiqmadi. Mana ko'taramiz. A, tagida anaqa oyoqchalar bor, karpkasi olib qo'yni ochganimiz yo'q. Karpkasi ochadi-da. Ochilib ketishgina. Ochilib chiqishi kerak, o'ylashimcha. Mana mana shunaqasi kerak edi, kubikni tiqib oladigani bu. Mana oyoqchasi bor. Bu nimasi ekan? Bu ham oyoqcha. Bu qanaqa oyoqcha endi? Shpatelchasi. Tak, bu mayib tursin. Mana olamizda. Buni hozir. Bir juman deb qadimi. Mana aytib ko'rsatilgan ekan orqasida. Mamlakat turg'izib qo'yish kerak. Yuqori joz bizga turg'izib qo'yish shart emas, joyiga tiqib qo'yaylik. Bizga kubik ko'za ko'rsatib beraman. Ey, tushib ketdi. Mana tushsa uchun. Kubik o'zi kichkina bo'ladi, mana ko'rib turganingizdek. Aylanishlar juda idealmas. Aylanyapti. Har bittasiga bir tomchidan qismat qilib chiqsa yaxshi bo'lib ketsa kerak. Shu magnetik qovoqni ham vashiy qattiq qotilgan ekan, ozgina bo'shatib chiqish kerak. Men zo'r rasm chiqaryapman. Qattiq chiqaydi joyiga. Hozir rasm chizish niyatimiz yo'q. Kech bo'lganda. Mobodo qaysi joyini rasmni rangini o'zgartirmoqchi bo'lsak, mana olamiz. O'rtasiga tiqamiz va tortib olamiz. Bir chiqadi. Chotki. Instagramda kutinglar birinchi rasmni. Qanaqadir rasm olib topamiz, rasm chizib qo'yamiz. O'zbekistonda hali bunaqasi bo'lmagandi. Birinchi biz qilamiz. Hoppa. Kutinglar shunaqa yana keyingi unboxingda ko'rishguncha deb qolaman. Shunaqa sifatli magnetik professional kubik rubiklar olmoqchi bo'lsangiz, bizni Instagram, Telegram kanallaridan kuzatib borishingiz va shu yerga murojaat qilishingiz mumkin. Direktga yozsangiz yoki telefon qilsangiz, qanaqadir kubik kerak bo'lsa, O'zbekistonning hamma pochtalariga yetkazib berish xizmatimiz bor. Toshkentchada, Yandex'da yuboramiz. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasiz va kubik tashishni o'rganinglar. Xayr.